Assalamu alaikum. Chevrolet Spark avtomobili o'rnatilganlar sala bilan tanishtirib o'tamiz. Orqasiga far o'rnatilgan ekan. Bozorlarda pisochni, pudrali, Mercedes fari 222 restyling deb sotishadi. Hozir haqiqatdan o'shandan kopiya qilishgan. Bu farani narxi hozirgi kunda 115 dollar. Zamenga o'rtacha hisobda 95-100 dollarlar atrofiga tushadi. O'rnatib berishi, agar orqa zadnisini ikkalovini ham yoqish kerak bo'lsa, o'rnatib berish 50 ming so'm. Shunda farani o'zini qotirib berish kerak bo'lsa, 30 ming so'm. Orqasiga parda. Parda qo'yilgan. Bunaq pardalar hozirgi kunda 45 ming 50 ming so'm atrofida sotuvda. Ahamiyat berayotgan bo'lsanglar, unaqa o'zi radnoyda seriy bo'ladi, apshika bilan bir xil bo'ladi rangi. Bu mashinani polni shunaqa mayda-chuyda detallari, plastmassa chastlari matte akvaprint qilingan. Xrom knopka o'rnatilgan. Hozir oldiga o'tganda polni salaman. Oldiga oynani ko'tarib tushiradigan joylari xrom qilingan. Hozir xromni yopishtiradiganligi chiqqan, o'zi Xitoydan keladi. Bunaqa xrom hozirgi kunda pechka priborlariga ham bor. Kesinglar xudo xolisi qilib beramiz. Hozir umuman tayyorlanadigani hozirgi kunda 35 dollar. Zamenga o'zini knopkasi yechiladi, yonadigan qilingan. Kun sal yorug'ligi uchun qo'lliq qo'yib ko'rsatib ko'ramiz. Ko'k yonmoqda, X knopkasi qizil yonadi. O'rnatib berish 4ta knopkasini 60 ming so'mga 4ta pishgani yechib chiroyli qilib o'rnatib beramiz, zamin qilib beramiz. Matte akvaprint ko'rib turibsizlar. Nightfonning atroflari karmashkasi. Polni salon matte akvaprint qilib berish hozirgi kunda yechib taqishlari bilan birga Spark avtomobiliga 8 ming so'mga tushadi. Tayyori endi bo'lishi mumkin bozorlarda. Bizani ustaxonaga kelgan odam shu akvaprint tayyorlash uchun detallarni tashab ketsalar 4 kunlarda xudo xolisi qilib beramiz. O'zi 3 kun, 4 kun uzog'i 4 kunda tayyor bo'ladi. Narxini aytib o'tdik, avvalinki knopkasi almashtirilgan. Bu narsa hozirgi kunda 70 ming so'm. Plus minus mali bu ikkini richagi o'rnatilgan. Bu richagi narxi hozirgi kunda 20 dollar. O'rnatib berish Spark avtomobiliga 60 ming so'm. Malibu rul qo'yilgan. Shu Malibu 1 koreyski yaxshi rullardan hisoblanadi. Bu rulli narxi hozirgi kunda BMW-lari, Zavadskoy koreyskilari 150-155 dollar atrofida bo'ladi. Bu rulni o'rnatib berish 150 ming so'm. Karazera magnitofon o'rnatilgan. Juda ham mashhur magnitofonlardan B009 modeli 3ta quloqli. Bu magnitofonni narxi hozirgi kunda 350 dollar, 400 dollarlar atrofida bo'ladi. Sifati juda ham yaxshi magnitofonlardan. Magnitofonni o'zini o'rnatib berish 50 ming so'm. E'tibor uchun rahmat. Comfort Tuning sahifasini kuzatishda davom eting. Xudo xohlasa, yangiliklar va ko'plab haydovchilarga kerakli bo'lgan narsalarni joylashga harakat qilamiz va ma'lumotlar berib o'tishga harakat qilamiz. Albatta narxlar bilan birga inshaalloh. E'tibor uchun rahmat.